Raqamlar sanalyapti, paydo bo'lishi bilan e'lon qilamiz. Diqqat! O'lmas Solloberganov, Ovoz 50+ mavsum g'olibi. O'lmas Solloberganov va jamoa ustozi Farruh Zokirov. Marhamat, Farruh Karimov, sizni sahnaga taklif etamiz. Keling. Farruh Zokirov hamda O'lmas Solloberganov. Demak, aziz teletomoshabinlar, mavsum g'olibi hamkorimiz Kia brendidan Kia Sonet avtomobilini qo'lga kiritadi. Olqishlaringiz ostida, marhamat. Kia avtomobili mavsum g'olibi O'lmas Solloberganov uchun, marhamat, qabul qilib olishingiz mumkin. Mana bu olqishlar ham sizga. Ovoz 50+ mavsum g'olibi Farruh Zokir.